Sobir Indirjit qizini uzatyapti. Kelin miqdek xizmat qilib qo'yish. Ertaga Komilnikida mol so'yiladi, go'sht tarqatiladi, ov olish olma. Mahallani obodonchiligiga qarash. Ey, Indirjit to'ylar qilib bo'lsa, moni olib qo'ysinlar. Ey, menga qara, hozir qizing ketayotgandan keyin yig'lamang, tushundingmi? Ketgandan keyin bitta xonaga qamab qo'yaman, uvullab yig'layverasan. Kuyovbola kelyapti! Nima qilyapsanlar baring? A kelaysanlar moso so'ramasdan. Ha, beparosat. U bo'ldi, bu bo'ldi, rahm xotinlik bo'ldi. Baqirma, buyini baxtiga sog' bo'lgurdi bolalari. Uzr, ha, uzr tog'a. Shunaqa so'kish shans emas edi, voy. Jupa-jup qilib o'tirish. Aka, men o'zim kiraman. Yo'q, man. Men o'zim kiraman. Kisht. Olishayman mana kim bolasi? Hamma pulni o'zi olmoqchi. Ammo modadan qolgan pulni qistirishma. 100 mingtalik, 200 mingtalik pullarni qistirish. Arkamanmisan? Har qistir. Beparosat qo'lga beradi, qarang. Qarang. Beradi, qarang. Ye, kuyov bola uyat bo'lsa kerak 5 ming so'm qistirsangiz. Amaki, men kuyov bola emasman, mana kuyov bola. Qo'yag'i bormi kuyov bola bilan bir xil qilib kiyib olib? Tur yo'qollar yoqqa. Man mana uni olib chiqib tasha, beparosatlar kurakka tutatish desam, saptovoyga tutatib berishibdi. Uxdanli. Flavis yangi chiqqanimi? Golubika, Chernika. Ichsam bo'ladimi? Biz ham ichgani keluvdik, Flavis ich. Ha, siz Flavis ichgani kelgansiz, ana qizni oldiga kelmagansiz, to'g'rimi? Qani, bitta ichib ko'raylikchi, yangi chiqqanimi? Ha, ha, ha. Vo! Ey, yangicha tam. Golubika, Chernika yomon chiqibdi. Bu tamnichi men qayerda tatib ko'rganman, bilasanmi? Qayerda? Hozir mana shu yerda tatib ko'rdim-da. O'ta go'zal chiqibdi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti Flavis-chi. Rais buva, sizni so'zga chaqirishyapti. Avvalo 2 yoshga baxt tilashdan oldin mana shu xalq bilan jicha hisob-kitobli ishim bor. Bu onangni emgur qishloqni bolalari to'y boshlandi desa, mana shu sahnani tarakanday bosib ketadi. Men senga uvullama dedim, uvullama dedim.